Bor yo'q $65 o'yinlarni 165 FPS da o'ynash xohlaysizmi? Bugun xuddi shunaqa talablarni inobatga olgan holda mana Xtech kompaniyasini monitorini obzor qilib ko'ramiz, ya'ni 24 ekran o'lchami, Full HD bizda tasvir o'lchami. Qolganini esa korobkani ochib olganimizdan keyin yana batafsil gaplashamiz. Xo'p, qadoq tarkibidan nimalar chiqmoqda? Xo'p, o'zini HDMI kabeli aytgancha ushbu HDMI kabel bilan sizlar 144 Gz gacha ishlatishingiz mumkin. 165 Gz ishlatmoqchi bo'lsangiz, albatta DisplayPort xarid qilishingiz kerak. Pitaniya kabeli o'zini, xo'p, mount stand deydi, ya'ni oyog'imiz metal, xuddi Redmi'ga o'xshab oyog'i. Mount base, ya'ni oyog'ini pastki qismi hamda ko'rinishda turadi va juda ham menga yoqmaydigani shunaqangi Immermi, Ziflermi, Xtech monitorlarini boshqa minuslari bu yoqda tursin. Mana shu yig'ilish jarayoni plug and play texnologiyasi emas. Ya'ni atyorka qidirib yurish kerak, komplektda hech bo'lmasa kichkina bo'lsa ham atyorka qo'shib qo'yishlarini men so'rab qolgan bo'lardim. Bunga sabab kechqurun birda monitor ochayotgan bo'lsam-chi, men qayerdan atyorka topaman. Ya'ni ko'pincha Xitoy tovarlarini xarid qilsak ham hech bo'lmaganda kichkina bo'lsa ham bitta atyorga qo'shib qo'yishadi. Shunaqa qo'shib qo'ysa kompaniya o'zini yonidan bo'lsa ham keyingi monitorlarini olayotgan xaridorlar uchun ancha qulaylik bo'ladi. Xo'p, mana bizani monitorimiz. Buni qo'yib, birinchi 4 ta boltini qotirib olishimiz kerak, keyin pastdagi 5-boltini ham qotirishimiz kerak. Bularni bo'shatayotganda ehtiyot bo'lamiz, ichkari tushib ketib qolishi ham mumkin ekan. Xo'p, mana endi oyog'ini pastki qismini qotirib olamiz. Xo'p, mana bizani monitorimiz. Hozirgi paytda bu juda ham cheklangan miqdorda, ya'ni Computer Spare Parts 2 do'koni, xullas Sergeygan do'konidan bor yo'q $65 ga mana shu monitorni xarid qilsanglar bo'ladi. Video chiqishi bilan darhol yozishga harakat qilinglar, chunki ungacha tugab qolgan bo'lishi ham mumkin. Agar bitta ikkita qolgan bo'lsa, olib qo'yishinglar mumkin. Ya'ni $65 ga maza qilib, haqiqatdan Full HD ga to'g'ri keladigan o'lcham, ya'ni 24 ekranda shu Counter, PUBG, Fortnite kabi o'yinlarni 165 FPS da o'ynasanglar bo'ladi. Ayniqsa video kartalar RX 580, 470, 1060, 1650, 1050 bo'lsa, shu sredniy nastroykada maza qilib o'ynasanglar bo'ladi. Shunaqangi 165 FPS larda. Nima yoqadi? Ozgina bo'lsa monitor kurvit bo'lishi. Mana ko'rsataman. Monitorimiz bizda ozgina kurvit. Ozgina qayrilgan. Juda ko'p emas, chunki 24 ekran bilamiz, shunaqa kurvit qilish o'zi uncha hojati ham yo'q, lekin ko'zga yana ham qulayroq, ixchamroq bo'lsin deb bizda ozgina kurvit qilishdi monitori, ya'ni juda ham ozginagina. Lekin qaysidir ma'noda chiroyli ko'rinish va dizaynda. Ko'zga to'sadigan narsa bu Xtech yozuvi ekan. Mana shu Xtech yozuvini ham yana ham bir qanaqadir qoraroq, ya'ni yana ham bir temniroq rangga olib kelib qo'yishsa, juda ham chiroyli bo'lardi. Ya'ni birdaniga bir arzon monitorga o'xshab ko'rinmasdi shunda Xtech yozuvi, ya'ni qoraroq ko'rinishda bo'lsa. Kelinglar, hozir unda buni biza kompyuterimizga ulab tekshirib ko'ramiz, qani ranglarini qanaqa ko'rsatadi. Bizda monitorimizda shu tokka ulash uchun o'zini power joyi, undan tashqari bitta HDMI, bitta DisplayPort, bitta USB va naushnik uchun bizda 3.5 mm audio jack bor, ya'ni orqa qismida. Xo'p, bu yondan qarasa albatta g'alatiroq ko'rinadi, lekin to'g'ridan qarasa, ko'rinishlari yaxshi. Hozir ko'ramiz. Bitta hozir videoni ochib qo'yaman deb, keyin sizlar o'zingizlar katsasiga baho berasizlar. Haqiqatdan oldan qarasak, budjet monitorlar uchun ancha yaxshi, ranglarni yaxshi ko'rsatadi. Faqat buni e'tibor beringlar, sal yondan qo'ysa, uje bizda yondan qaraganda tasvir uje g'alatiroq ko'rinishi boshlaydi. Agar to'g'ridan qaraydigan bo'lsa, mana yaxshi, yomon emas. Mana yondan qarasa tasvir buziladi. Mana faqatgina shu to'g'ridan ishlab, ya'ni to'g'ridan qarab ishlatish uchun yaxshi. Mana shu kurvit monitorlarini yana bir qaysidir tarafini emas, sal minus jihati ham, ya'ni ikkita odam yonma-yon qo'yib olib yoki bu narsa ko'rsatish uchun emas, faqatgina to'g'ridan qarash kerak bo'ladi. Umuman olganda bu pulga menimcha juda ham yaxshi deb aytolmayman. Hozir mana bitta tekshirib ko'ramiz. Toki bizda HDMI da 144 emas,
HDMI'da bizda 120 Hzgacha ishlamoqda mana. Maksimum 120 Hz qo'llab-quvvatlayapti. O'sha do'kondan shu monitor xarid qilayotgan paytingizda display porti ham bor edi. Sergey akada qo'shtirib yuborsanglar 165 FPS da ham ishlatishinglar mumkin bo'ladi. Boya aytganimizdek, monitor bizda o'sha Full HD 24 ekran, bizda curved monitor, ya'ni curvedligi ham u darajada emas, ya'ni nomiga, lekin o'sha kichkina bo'lsa ham curved bo'lishini yoqtiruvchilar uchun haqiqatan juda ham qulay monitor. Faqatgina yondan qaraganda bizda ozgina xiraroq ko'rinish bor. Faqat to'g'ridan qarasa juda ham yaxshi ko'rinadi. Maza qilib kontrol o'ynamoqchi bo'lsanglar, ya'ni 165 FPS da yoki ofisga qo'ymoqsizlar, ishxonaga qo'ymoqsizlar va sizlarga budjet varianti va gersovkasi balandroq monitor kerak. Kimdir aytishi mumkin 60 FPS ham ofis ishlariga yetib ortadi deb. Lekin bizani kundalik hayotimizdagi telefonlarimiz 90 FPS, hatto 120 FPS bo'lishi mumkin qo'lingizdagi Galaxy yoki iPhone. Undan keyin oddiy 60 Hz monitorga qarasanglar, tasvir qotib ko'rinayotgandagi narsa bo'ladi. Ya'ni qanaqadir 60 FPS ishlashga qiynalamiz. Xuddi shunaqa paytda monitoringlar ham 165 FPS bo'lsa, ayniqsa ko'p Instagram, YouTube'da bunaqa tomosha qilib o'tiradigan bo'lsanglar, FPS sizlarga haqiqatan bilinadi yoki hattoki Word, Excel'da ishlasanglar ham FPS pastligi juda ham bilintiradi. Ayniqsa ko'zni qaysidir ma'noda charchashiga ham sababchi bo'ladi. Ya'ni ko'p listdan listga o'tsanglar yoki juda ham ko'p dokument bilan ishlasanglar, kadr qancha plavniy bo'lsa, ko'z shuncha maza qilib bizda dam oladi. Shu uchun ham ofis ishlariga ham gersovkasi baland shunaqa monitorlarni olish hozirgi kunda arziydi demoqchiman. O'yin uchunki endi action o'yinlarga 200 tugur 300 FPS bo'lsa ham kam. Albatta buni kompyuterlar ko'tara olsa. Marhamat, hoziroq buyurtma berib $65 shu monitorni xarid qilsanglar bo'ladi. Shu do'kon bilan gaplashib BTS pochta orqali O'zbekiston bo'ylab ham yetkazib berishlari mavjud. Marhamat, dizaynni ham o'zingizlar ko'rishingiz mumkin. Orqa qismlari matviy plastikdan ishlangan. Mana bitta yana plus tarafi ushbu monitorimizda bizda 75 ga 75 vesasi ham bor, ya'ni kranshtenligi ham oyog'ini olib tashlab bemalol osishimiz mumkin. Yomon emas, umuman olganda puliga nisbatan yaxshi variantdagi monitor hisoblanadi. Agar buni montaj uchun yoki colorga bog'liq ishlar uchun mendan so'raydigan bo'lsanglar, men albatta professional ishlar uchun tavsiya qilmayman. Asosiy monitor emas, qo'shimcha monitor qilib ishlatish yoki qanaqadir boshlang'ich darajada bo'lsa ham ishlatishligi tavsiya qilishim mumkin. Lekin o'rta va hattoki professional ishlar bu yoqda tursin, o'rta darajadagi ishlar uchun ham bunaqangi monitorlarni tavsiya qilmayman. Faqat rang bo'yicha qolgan barcha ishlarga shu monitorlarni xarid qilsanglar bo'ladi. Video yoqqan bo'lsa like bosish yoki shunaqa X-Tech monitorlarni ishlatayotganlar bo'lsa, kommentariyada o'z fikringizni qoldiringlar. Professional montajyor bo'laman deganlar uchun maxsus taklif. Premiere Pro Zoru 2U2 8 ta modul, effektlardan tortib toki uni eksport qilishga qadar 130 bitta video va undan tashqari bepul After Effects kursi, 25 ta video, 27 ta proyekt, 15 mingdan ortiq audio va video materiallar, o'zbek tilidagi to'liq va mukammal video darslik. Montaj haqida yana ham jiddiy gaplashamiz.